Nimasi ona? Piyoda ketaylik. Taksi chaqirib yuramizmi? O'zi bir qadam bo'lsa. Aziz. O Aziz. Ye. Assalomu alaykum Sanjar. Kel o'rtoq. Va alaykum assalom. Kel o'rtoq, xush kelibsan. Xushvaqt bo'l. Bormisan o'rtoq? Ko'rinmaysan? Borman, yuribman-da. Ha, nimaga choyxonaga chiqmay qo'yding? Nima desam ekan? Biroz xarajatlarim ko'payib ketdi. Pul orttira olmayapman. O'zi bir oyda bir marta o'tirsak. O'zi arzimagan pul. Shuni ham orttira olmayapsanmi? Uyat-e. Ha, endi shunday bo'lib qoldi-da, do'stim. Erkak kishi bunday bo'lmaydi. Xullas, indinga choyxona. Navbat meniki. Albatta o'tkin. Do'stlardan ayrilish yaxshi ish emas. Rahmat aytganing uchun. Lekin bora olmasam kerak. Do'stlarimizga ham uzurimni yetkazib qo'ygin. Ha, mayli. Bolalar ayt deyishganda aytdim. O'zing bilasan. Sog' bo'l. Rahmat do'stim, rahmat. Kelib tur. Qurumsoq, erkak bo'lmay ket. Mana ona, bozorla ham qildik. Uyga ketsang ham bo'ladi. Bolam, charchadim. Yo'lam uzoq. Taksida ketaylik. Nimasi uzoq ona? Piyoda ketaylik. Taksi chaqirib yuramizmi? O'zi bir qadam bo'lsa. Men uchun uzoqlik qiladi-da. Taksi qancha pul bo'lishini bilasizmi? Ha, mayli. Piyoda bo'lsa piyodada. Yuring oqsa bolam, ketdik. Yuring. Ona, piyoda yurish foyda. Taksi chaqirib pul ketkizgandan ko'ra o'zimizga qolgani foyda-ku. Bu sog'lig'imizga ham yaxshi piyoda yurganimiz. Yaxshi bolajonim. Asta-asta ketaveramiz. Harili ham yomon. Ha, o'zi osmon. Onajon, to'xtang. Taksi to'xtaman, birga ketamiz. O'zi ozgina joy qoldi. Piyoda boramiz. Shunga ham pul sarf qilyapsan, bola. Onajonim, axir charchab qolasiz-ku. To'xtang, taksi to'xtaman, mazza qilib birga ketamiz. Mayli-ku. Puling bormi o'zi? Pulim bor, onajon, pulim bor. Hozir men onajon, taksi to'xtang. Pullaringni ko'paysin, bola. Puling uzoq bo'lsin. Haqiqiy erkak onasining duosini olib, uni boshida ko'tarib yuradi. Nimasi uzoq ona? Piyoda ketaylik. Taksi chaqirib yuramizmi? O'zi bir qadam bo'lsa. Aziz. O Aziz. Ye. Assalomu alaykum Sanjar. Kel o'rtoq. Va alaykum assalom. Kel o'rtoq, xush kelibsan. Xushvaqt bo'l. Bormisan o'rtoq? Ko'rinmaysan? Borman, yuribman-da. Ha, nimaga choyxonaga chiqmay qo'yding? Nima desam ekan? Biroz xarajatlarim ko'payib ketdi. Pul orttira olmayapman. O'zi bir oyda bir marta o'tirsak. O'zi arzimagan pul. Shuni ham orttira olmayapsanmi? Uyat-e. Ha, endi shunday bo'lib qoldi-da, do'stim. Erkak kishi bunday bo'lmaydi. Xullas, indinga choyxona. Navbat meniki. Albatta o'tkin. Do'stlardan ayrilish yaxshi ish emas. Rahmat aytganing uchun. Lekin bora olmasam kerak. Do'stlarimizga ham uzurimni yetkazib qo'ygin. Ha, mayli. Bolalar ayt deyishganda aytdim. O'zing bilasan. Sog' bo'l. Rahmat do'stim, rahmat. Kelib tur. Qurumsoq, erkak bo'lmay ket. Mana ona, bozorla ham qildik. Uyga ketsang ham bo'ladi. Bolam, charchadim. Yo'lam uzoq. Taksida ketaylik. Nimasi uzoq ona? Piyoda ketaylik. Taksi chaqirib yuramizmi? O'zi bir qadam bo'lsa. Men uchun uzoqlik qiladi-da. Taksi qancha pul bo'lishini bilasizmi? Ha, mayli. Piyoda bo'lsa piyodada. Yuring oqsa bolam, ketdik. Yuring. Ona, piyoda yurish foyda. Taksi chaqirib pul ketkizgandan ko'ra o'zimizga qolgani foyda-ku. Bu sog'lig'imizga ham yaxshi piyoda yurganimiz.
Yaxshi bolajonim. Asta-asta ketaveramiz. Qarili ham yomon. Ha o'zi osmon. Onajon, to'xtang. Taksi to'xtaman, birga ketamiz. O'zi ozgina joy qoldi. Piyoda boramiz. Shunga ham pul sarf qilyapsan, bola. Onajonim, axir charchab qolasiz-ku. To'xtang, taksi to'xtaman, mazza qilib birga ketamiz. Mayli kuya. Puling bormi o'zi? Pulim bor, onajon, pulim bor. Hozir men onajon, taksi to'xtang. Pullarini ko'paysin. Puli uzoq bo'lsin. Haqiqiy erkak onasining duosini olib, uni boshida ko'tarib yuradi.